Nodira begim taxallusi ila ijod qilgan Mohlaroyim 1792-yili Andijon hokimi Rahmon Qulibiy oilasida tavallud topadi. Uning onasi Oysha begim oilaviy silsilasiga ko'ra Muhammad Bobur nasliga mansub ma'rifatli ayol edi. Mohlaroyimning ta'lim tarbiyasi aynan shu muhitda kamolatga yetdi va u xalqimizning tarixi, madaniyati, ilm va adabiyoti ravnaqidan juda yaxshi xabardor bo'lib voyaga yetdi. She'riyatga juda erta havas qo'ygan Mohlaroyim Navoiy, Jomiy va Bedil kabi allomalarning asarlarini o'qib, ruhan barkamollashib ulg'aydi. Nodira begim bu minglar sulolasidan bo'ladi. Minglarda hali oltin beshik sulolasidan bo'lgan, bu vaqtda o'zi ham yozib ketgan. Bu Umarxonga Umarxonni tog'asining qizi bo'ladi. Umarxonni tog'asi Rahmon Qulibiy Andijonga hokimlikka yuborilgan bo'ladi. Va o'sha oilada qiz tug'iladi, unga Mohlaroyim deb nom qo'yishadi. Bu Mohlaroyim o'sib katta bo'lgan sari bu kishidagi ijodiy qobiliyat asta-sekin o'sib boradi. Mana shu o'sha vaqtda Umarxon va Nodira Mohlaroyim yoshlik vaqtlarida Qo'qonda Nodirxonning o'g'li, katta o'g'li Olimxon xon edi. Olimxon mana shu o'zining ukasi Umarxonni shu Mohlaroyimga uyladi. Va Mohlaroyimni shoirlik qobiliyati mana shu Umarxonga turmushga chiqqandan keyin yanada rivojlandi. Umarxondan saboq oldi, qo'shimcha saboq olib, juda yirik shoira bo'lib yetishdi. Bu shoira o'zi asl nomlari Mohlaroyim. She'riyatda uch xil ta'lif bilan ijod qilishgan. Eng mashhur taxallislari Nodira begim. Yana bir taxallislari Maknuna. Yana bir taxallislari Komila. Tarixdan bizga yaxshi ma'lumki, bu yillarda Qo'qon xonligini Olimxon idora qilardi. Uning ukasi Umarxon esa Marg'ilonga hokim edi. 1807-yilda Nodira begim Amir Umarxon bilan turmush quradi. 1810-yilda Umarxonning akasi Qo'qon xoni Olimxon saroydagi ziddiyatlar sababli qatl qilinadi va tabiiyki Nodira begimning umr yo'ldoshi, qatl qilingan xonning ukasi Amir Umarxon Qo'qon xonligi taxtiga o'tiradi. Shu yillarda Nodira begim Uvaysiy bilan tanishadi va uni o'ziga muallimi sifatida saroyga taklif etadi. O'z navbatida Nodira begimning umr yo'ldoshi Umarxon ham adabiyotga ko'ngil qo'ygan kishi hisoblanib, u xon bo'lishi bilan birga Amiri taxallusi bilan ijod qilardi. Olimxonning ukalari Umarxon davriga kelib esa Qo'qon xonligi O'rta Osiyodagi eng yirik davlatga aylandi. Mana bu Umarxon davri ayniqsa juda e'tiborli. Umarxon davri bilan juda ko'p narsalar bog'liq. Mana bu Umarxon davri va Qo'qon adabiy muhiti shakllandi. Buni shakllanish davri asosan 1800-yillarda boshlangan bo'lsa ham, Umarxon davriga kelib, yana 1810-yillardan boshlab Qo'qon xonligi, Qo'qon adabiy muhiti uzr kesil muhit shakliga keldi. Bu adabiy muhit nima degani? Bu adabiy muhit shunday bir muhitki, bu yerda xalqi she'riyatga nihoyatda qiziqqan. Chun madala tayvonini bunyod etdim. Ehson ila el xotirini shod etdim. Bas judu sahau adl ila dod etdim. Andoq ki jahon mulkini obod etdim.
Umar Khan o'zi ham amiri taxallusi bilan she'rlar yozgan va bütün Markaziy Osiyodagi shoirlarga mehribonchilik ko'rsatib nomi chiqqan shoirlarni hammasini Qo'qonga to'plagan va shu tariqa Qo'qon adabiy muhiti shakllanib rivojlangan. O'sha davr haqida shunday bir yaxshi bir naql bor. O'xshatishlar bor. O'sha davrda ya'ni Qo'qon adabiy muhiti eng rivojlangan paytlarda Qo'qon ahli qofiya bilan so'zlab radif bilan bo'zlagan. Odamlari ish bilan bog'liq suhbatlarni turoq vaznida olib borishgan. Janglarni, mushashlarni barmoq vaznida olib borishgan. Ardi muhabbatni esa aruz vaznida qilishgan. Mana shunday o'xshatishlar qilingan. Nodira begim o'z ijodida dunyoviylik bilan bir qatorda tasavvufning naqshbandiya tariqatiga asoslangan bir butunlik orqali insonning jamiyat va tabiatga munosabatini ham, ilohiy muhabbat yo'lidagi ruhiy dunyosini ham juda go'zal va jonli misralarda ifodalab beradi. Nodira she'rlarida islom ruhi, tasavvuf ta'limi va hayot falsafasini chuqur idrok etgan holda hayotga hamma vaqt umidbaxsh nigoh bilan qaraydi va undan doimo ezgulik urug'ini axtaradi. Na gul sayrayla, na fikri bahor et. Jahondan kech, xayoli vasli yor et. Muhabbatsiz kishi odam emasdir. Gar odam sen, muhabbat ixtiyor et. Gul yuzing oldida zohir qildi shabnamdan araq, g'unchayi xomush labingni gavhari guftori bor. Fuqaro xoliga gar boqmasa har shoh anya. Xashmatu, saltanatu, rif'atu shon barcha abas. Shoh uldirki raiyatga tarahum qilsa, yo'qirsa qoidai amnu omon barcha abas. Har necha kim fathi qilma jahon etdim amir. Antin o'tdim yor ko'yida makon etdim amir. Baski ko'rg'izdim mulusg'a mehribonlik shevasin. Barcha olamni o'zimga mehribon etdim amir. ...1822 yilga kelib Nodira begimning hayotida og'ir yillar boshlanadi. O'sha yili uning umr yo'ldoshi olamdan ko'z yumganidan so'ng taxtga Nodiraning 14 yashar o'g'li Muhammad Alixon xon sifatida ko'tariladi. O'z navbatida davlat ishlaridan xabardor bo'lgan Nodira yosh hukmdor o'g'li Muhammad Alixonning yonida mamlakatni boshqarish ishida faol ishtirok etadi. Nodiraning tashabbusi bilan o'sha davrda bozor rastalari, masjid va madrasalar, karvonsaroylar quriladi. Go'ristoniy Kalondagi madrasai chalpak, tagakarlik rastasida Mohlarayum madrasalari shular jumlasidandir. Ona nomi bilan so'rayman shu xondan. Tomiringda meni qonim oqyapti. Ota-onaga itoatsiz bo'lgan o'g'il yaratgan egamni g'azabiga uchraydi. Shunday deb aytilgan shariatda. Eshitdingiz a? To'g'ri kelmas ekan shariatga. Ota-onaga itoatsiz bo'lgan yaratgan egamni g'azabiga uchrar ekan. Shunday deb aytilgan shariatda. Menga rahmatli dadam ham shunday vasiyat qilib ketganlar. Qatl bekor qilinadi. Ayajon xursamisiz? Minnatdorman o'g'lim. Thank you.
1842 yılda Qassob Amir nomini olgan Buxoro amiri Amir Nasrulloh Qo'qonga bostirib kiradi va Muhammad Alixonni, uning ukasi Sulton Mahmudxonni, shuningdek 14 yashar o'g'li Muhammad Aminxonni va Nodira begimni fojiaviy ravishda o'ldiradi. Aniqrog'i qatl qiladi. Nodira begim juda ham shaxs sifatida ham mart va zukko, go'zal, tanti ayol bo'lganlar. Juda ham achiq qismat sohibasi, juda ham baxtsiz o'lim topganlar. U kishining hayotlarini yakuni juda ham baxtsizlik bilan yakunlangan. Lekin u kishida shunday bir imkoniyat ham mavjud bo'lganki, tirik qolishi mumkin bo'lgan o'sha davrning shart-sharoitiga ko'ra. Lekin Nodira begim o'zini xalqini, o'zini shahrini, o'zini yaqinlarini arzon garov sotmaslikka harakat qilgan, balkim shahidlik yo'lini tanlagan va o'zini xalqini qaramlikdan saqlab qolishga harakat qilgan. Ayol kishidagi ushbu martlikni hatto shu Qo'qonlik tumarist timsolida ham tasvirlashimiz mumkin mening nazarimda. Juda ham mart, jasur va go'zal ayol bo'lganlar. Bundan tashqari o'sha malikalik davrlarida Qo'qon saroylarida o'z davridagi o'sha ma'lum va mashhur shoirlar Maknuna, Mahzuna, Uvaysi kabi juda ham mashhur shoirlarga sharoitlar yaratib berganlar va Qo'qon adabiy muhitining dastlabki shakllanishi aynan mana shu Nodira begim davriga borib taqaladi. Nodira begim dast avval mana shu qabristonda joylashgan Modarixon daxmasiga dafn etiladilar. Ya'ni xonlik davrida o'zlari asos solib qurdirgan daxma hisoblanadi Modarixon, ya'ni ayol malikalari dafn etilgan bu daxmaga aynan Nodira begimning qaynonalari birinchi bo'lib bu daxmaga qo'yilib, ana undan keyin Nodira begim va Nodira begimning avlodiga mansub malikalar ushbu daxmadan o'rin olganlar. 1970 yillarga kelib Nodira begimni shoiraligi alohida e'tirof etilib, bu daxmadan qabristonni old qismiga qabrlari ko'chiriladi va bugungi kunda bu yerda mangu qo'nim topib yotibdilar. Har kishining bir munosib yori bor. Men o'shal avvora durman yorsiz. Nodira ahvolidan ogoh bo'ling. Ey musohiblar ki qolmış yorsiz. Tashakkur iltifotingizga behad. Aziz sohib nafas, sohibi muruvvat. Ajab. Ajab taqdir ekan. Taqdir, alomat. Malomat keltirur u. Goh omad. Bilursiz. Bilursiz. Beva qoldim o'ttizimda. Umrbod qonli yosh qoldi ko'zimda. Qo'limda qoldi yolg'iz saltanat ham. Muzofot qismati. Olam chimib. Axir bu yurt, bu tuproq ardog'imdir. Uyim, dardim, muqaddas tuprog'imdir. Bu tuproqlar ko'zim yoshi ila ming lolazor ulsa. Bobomdir ul, mamomdir ul. Otamdir uy, onamdir uy.
Nodira. Bülbül kabi tonola insho ayladim. Nabahor o'tdi. Xazon bo'ldi. Guliston oqibat. Xazon oldi. Xazon oldi. Nodira begimning adabiy merosi o'zining g'oyaviy badiiy ahamiyati nuqtai nazaridan mumtoz she'riyatning go'zal namunalaridan sanaladi. Bizgacha uning to'la bo'lmagan o'zbekcha devoni yetib kelgan bo'lib, u hozirda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti fondida saqlanadi. Devonga Nodiraning 1704 misra g'azali kiritilgan. Ushbu devondagi Nodira begimning o'zi yozgan debochada uning tarjimai holiga oid ba'zi muhim ma'lumotlarni uchratish ham mumkin. 19-asrda ko'chirilgan, hozir O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tarix muzeyi arxivida saqlanayotgan devonda Nodiraning Komila taxallusi bilan yozgan 328 misra g'azali borligi aniqlangan. 1962-yilda esa Namanganda shoiraning mukammal devoni topiladi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Alisher Navoiy nomidagi Davlat Adabiyot muzeyida saqlanayotgan bu devon shoiraning merosini to'liq qamrab olgan deyish mumkin. Bunda shoira yozgan debocha mukammal berilgan. Devonda shoiraning Nodira taxallusi bilan yozgan 180 ta she'ri jamlangan bo'lib, ulardan 136 tasi o'zbek tilida, 44 tasi tojik tilida yozilgan. Bugungi kunda Nodira begimning juda ko'plab g'azallari o'zbek maqomlari va kuylariga solinib ijro qilinadi. Hozirda O'zbekistonning shahar, qishloqlari va ko'chalari, shuningdek maktab va kutubxonalari Nodira begim nomi ila yuritiladi. O'tar yillar, o'tar asrlar.